Xo'p, assalomu alaykum hammaga. Bugun 7 yanvar 2026 yil. YouTube chorva ishqibozlari, xudo xolasa, bugun Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Qo'shtepa tumanida juda chiroyli, chiroqliq vujudi barkamol donli siloslarimizni, xudo xolasa, sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni beramiz. Akalarimiz mana sovuq bo'lishiga qaramasdan astoydil mehnatda. Video boshlashimizdan oldin shu bizni mehnatimizni hurmat qilmasalar, yana shu akalarimizni mehnatiga bir dona layk, bir dona подписка tugmasini bosib qo'yasizlar degan umiddamiz, inshaalloh. Qoplarimiz 20 kilodan standart tortilgan, bexijolat akalar, ukalar, 18 kiloga ham заказ ga inshaalloh telefonga chiqsalar ham chiroyli qilib beramiz. Xudo xolasa, bu ko'rib turgan furalaring 1250 ta yuklayapmiz. Va Navoiy Navbahorli Sevdiyor akamizga chiroyli qilib chiqargizib beryapmiz. Akalar, ukalar, siloslarimiz inshaalloh sifatiga, holatiga, qora qurasi yo'qligiga, po'panagi yo'qligiga inshaalloh chiroyli qilib garantiyalar beramiz. Sifatli, bexijolat akalar. Naval holatini ham ko'rib turibsizlar. Bu yerda tonnamiz cheklanmagan miqdorda bosilgan. Qoplari ham to'la-to'lacha, gabariti ham katta-katta. Mana Elyor akamizga furada ketyapti. Gap yo'q, aka. Mana akalar, kilosi 20 kilo ziyoti bilan tortilyapti. Sifatiga xudo xolasa garantiya. Naval holatini ko'zlaring bilan ko'rib turishlaring mumkin. Doni o'ta ham serob, akalar. Tonnamiz juda ham katta, 1000 tonna. Cheklanmagan miqdorda. Aynan furaga emas, akalar. Videomizni ko'rib turganlar bitta olasizlar, 1000 ta olasizlarmi? Qo'limiz ko'ksimizda chiroyli qilib kutib olamiz, bemalol. Ekranda turgan telefon raqamlariga murojaat qilaverasizlar, chiroyli qilib chiqargizib beramiz. Доставка xizmatimiz kelishilgan holda bor, butun O'zbekiston bo'ylab. Telefon raqamlarimiz 94 764 39 69, 90 582 75 56. To'lov usulimiz kilik yoki naqd pul. Sizlar bilan Chorva bolam bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.